sakkizinchi trek beshinchi bob bu griboyedovda bo'lgan edi sarg'ish rangga bo'yalgan bu ikki qavatli qadimiy uy aylanma xiyobon yoqasiga atrofi cho'yan panjara bilan o'ralgan daraxtlari majmag'il bog' etagiga joylashgan edi uy oldidagi mo'jazgina maydoncha asfaltlangan bo'lib qishda bu yerga qor toq qilib uyilib tepasiga kurak botirib qo'yilar yoz paytida esa bu sahn kanob sayobon ostida yozlik restoranning eng muhtasham bo'limiga aylanardi bu uy griбоyedov uyi deb atalardi bunga sabab go'yo bir vaqtlar adibning ya'ni aleksandr sergeyevich griboyedovning xolasi shu uy sohibasi bo'lgan emish lekin chindan ham shunday bo'lganmi yo'qmi aniq aytolmaysiz aslida griboyedovning uy sohibasi bo'lgan hech qanday xolasi yo'q edi bilishimcha lekin shunga qaramay bu uyni shu nom bilan atardilar shunisiyam borki agar moskvalik bir yolg'onchining gapiga ishonsak bu uyning ikkinchi qavatidagi serustun doira zalda mashhur yozuvchi yumshoq divanda yastanib o'tirgan o'sha xolasiga o'zining aqllilik balosi asaridan parcha ham o'qigan emish lekin kim bilsin o'qigan bo'lsa o'qigandir ham muhimi bu emas muhimi shuki hozirgi paytda bu uyning sohibi o'sha massolit ediki baxtiqaro mixail aleksandrovich berlioz patriarx ko'li bo'yiga borgunga qadar shu tashkilotga boshchilik qilar edi missolit a'zolarining sharofati bilan bu uyni hech kim griboedov deb atamas balki hamma qisqagina qilib griboyedov derdi kecha men griбоedov 2 soat xonama xona sandroqlab yurdim xo'sh qalay yaltaga bir oylik putyevka undirdim boplabsan yoki berliyozning oldiga bor bugun u 4 dan 6 gacha griboyedovni qabul qiladi va hokazolar misolit griboyedovga juda qulay va yaxshi joylashgan edi griboyedovga kirib kelgan har bir odam birinchi navbatda beixtiyor har xil sport to'garaklarining e'lonlari bilan shuningdek ikkinchi qavatga olib chiqadigan zina devorlariga osilgan misoled a'zolarining gruppa gruppa va yakka yakka bo'lib tushgan foto suratlari bilan tanishardi ikkinchi qavatdagi birinchi xona eshigiga yirik harflar bilan baliq ovi va dala hovli seksiyasi deb yozilgan bo'lib yozuv ostiga qarmoqqa ilingan tovon baliqning rasmi chizilgan edi ikkinchi raqamli xona eshigiga xiyla g'aliz gap bi yozilgan edi bir kunlik ijodiy putevka подложnaяga murojaat qilinsin undan keyingi eshikdagi yozuv qisqa bo'lsa ham mutlaqo tushunib bo'lmasdi pereligino griboyedovga tasodifan kirib qolgan odam shu yozuvdan keyin adib xolasining yong'oq yog'ochidan yasalgan eshiklarga qoqilgan turli tuman yozuvlarni ko'rib hang mang bo'lib qolardi qog'oz olmoqchi bo'lganlarni paklyevkina navbatga yozadi kassa sketch yozuvchilar uchun xususiy haq to'lanadi pastda binoga kiraverishdan boshlangan uzundan uzoq navbatda turganlarni yoqalab borgan odam uy joy masalasi deb yozilgan odamlar to'xtovsiz kirib chiqib turgan eshikka borib to'xtardi uy joy masalasi ko'riladigan xonadan keyin g'oyat hashamatli plakat ko'zga tashlanardi bu plakatda baland qoya uning cho'qqisida yelkasiga miltiq ilib ot choptirib ketayotgan chakmonli suvoriy tasvirlangan edi undan pastroqda palmalar soyasidagi peshayvonda qo'liga avtoruchka ushlagan kokildor bir yigit judayam o'tkir ko'zlarini olis olis fazoga tikib o'tirardi bu tasvir ostiga shunday so'zlar yozilgan edi ikki haftadan hikoya novella bir yilgacha roman trilogiya to'laqonli ijodiy otpiskalar beriladi yalta sovuq suv baravoye tixidziri mxinjari leningrad qishki saroy bu eshik oldida ham navbatda turganlar bor edi lekin judayam ko'p emas taxminan yuz elliktacha kelardi bu yerdan o'tib

bilyardxona deb yozilgan eshiklardan o'tar shuningdek massalitning turli tuman qo'shimcha idoralarini nihoyat yuqorida nomi zikr etilgan xola buyuk jiyanining komediyasini huzur bilan tinglagan o'sha serustun zalni ko'rardi griboyedovga kirgan har bir odam agar unda zig'ircha fahm farosat bo'lsa massalit a'zolarining qanday baxtiyor hayot kechirishini bir qarashda fahmlab olardi yu shu zahoti uning ichini hasad mushuk bo'lib timdilardi shu zahoti u tug'ilganimda nega menga ham yozuvchilik iste'dodini ato etmading degandek achchiq tana to'la ko'zlarini ko'kka tikardi zero missalit a'zosining butun moskva taniydigan xush hid asl nav charm qoplangan zarhal hoshiyali jigarrang biletiga muyassar bo'lishni turgan gapki o'shal yozuvchilik iste'dodisiz orzu ham qilib bo'lmasdi qani hasadni yoqlab kim bir og'iz so'z ayta oladi hasad eng razil hissiyot toifasidandir lekin shunga qaramay griboyedovga kelgan mehmonning ahvoliga tushunish kerak chunki u yuqori qavatda ko'rgan narsalar hali daryodan tomchi uyning birinchi qavatini butunicha restoran isholatgan edi yana restoranmi san restoran vijdonan gapiriladigan bo'lsa butun moskvada eng yaxshi restoran hisoblanardiu griboyedov nainki qubbali shiftlariga aysarona yonli nafarmon otlarning tasviri solingan ikkita ulkan zalga joylashgani bilan balki bu yerdagi har bir stolchaga shol ro'mol soyavonli chiroqlar o'rnatilgani bilan nainki unga kirish har qanday o'tkinchiga nasib bo'lavermagani bilan shuningdek bu yerda tayyorlanadigan ovqatlarning sifati bilan ham moskvadagi har qanday manaman degan restoranni bir cho'qishda işte qochirardi buning ustiga bu yerda taomlar kishiga malol kelmaydigan bahoda ham tortilardi shunga ko'ra griboyedovning cho'yan panjarasi yonida mazkur kitob mualliflarining quloqiga chalingan quyidagi haqqoniy suhbatning hech ajablanarli yeri yo'q bo'lsa kerak bugun qayerda kechlik qilasan amrosiy qayerda bo'lardi albatta shu yerda-da, azizim foka Archibald vic bugun kechlikka porsiya porsya qilib tayyorlangan a olabug'a baliqlari bo'ladi deb shifhidi menga anatyurel fransuzcha tabiiy haqiqiy qo'ling urgilsin narsada o'ziyam yashashning yo'lini bilasanda avrosiy xo'rsinib qo'yib dedi abyor kiyingan bo'yniga xo'ppos toshgan cho'pdek oriq foka yuzlari do'mboq lablari do'rdoq sochi oltinrang barvasti qomat shoir amrosiga aytarli hech qanday yo'lni bilmayman dedi e'tiroz bilan amrosi faqat odamlarday yashashni xohlayman xolos uyda ham pishirsa bo'ladiku o'sha ovqatni deb chiyiladi foka salomatliklari kerak deb do'riladi anrosiy uyda o'sha anaturel olabug'a balig'ini xotining umumiy oshxonada kastyulda pishiradimi qoyile ka shundan <laughs> e, keyin anrosiy qo'shiq xirgoyi qilgancha soyabon ostidagi yozlik restoranga yo'l oldi yetar kitobxon mavzudan chiqib ketdik Qana yana izimdan olg'a o'sha berlioz halok bo'lgan kuni kechqurun soat o'n yarimda griboyedovning yuqori qavatida faqat bitta xona yoritilgan bo'lib u yerda majlisga to'plangan o'n ikki nafar adabiyotchi mixail aleksandrovichning kelishini kutib zerikib o'tirardi masalit pravleniyasi xonasida stullarda stollarda hatto ikki deraza raxida o'tirganlar havoning dimligidan qiynalardilar ochiq derazadan hilt etgan shabada kirmas edi moskva kun bo'yi asfalt singdirgan haroratni qaytarar tunda ham havoning tafti pasaymasligi ko'rinib turardi uyning padvaliga joylashgan oshxonadan piyoz hidi keldi shunda xonada o'tirganlarning tomog'i qaqrab hammalari tajang bo'lib achchiqlana boshlashdi durustgina kiyingan yuvosh tabiat ko'zlari ziyrak va ayni paytda bejo beletris yonidan soatini chiqardi soat mili 11 birga borib qolgan edi beskudnikov siferблаtga chertib qo'yib uni shoir dvubratskiyga ko'rsatdi u stol chekkasida tagi rezina sariq tufli kiygan oyoqlarini likillatib o'tirardi voy bo'y deb g'oldiradi dubратskiy yigitchamiz plyazmada ushlanib qolganov dedi do'rillagan ovoz bilan nastasiya lukinishna непременova bu adiba moskvalik bir savdogorning yetimchasi bo'lib shturman jorj tahallusi bilan dengiz jangi haqida hikoyalar yozardi axir bu insofdan emasda deb dangal gapirdi taniqli sketshlar muallifi zagrivov hozir men ham bu yerda dimiqib o'tirgandan ko'ra o'z balkonimda mazza qilib choy ichib o'tirgan bo'lardim sketch kichik hajmdagi hajviy pyesa axir majlis soat 10 ga chaqirilgan emasmidi hozir klyazma ko'p so'lim joy bo'lganda deb hamkasblarini vasvasaga soldi shturman jorj chunki klyazma bo'yidagi adabiyotchilar posyolkasi pereliginoda dam olishni hamma yozuvchilar birday orzu qilishini u yaxshi bilardi hozir u yerda bulbullar sayrayotgan bo'lish kerak negaki men hamisha ayniqsa bahor paytida shahar tashqarisida yaxshiroq ijod qilaman men o'sha jannatga betob xotinimni yuborish uchun 3 yildan beri pul to'layman ammo hanizgacha hech narsaning daragi yo'q dedi alamli g'ijinib navellanavis eronim poprixin Bax baxt kulgan boradi u yerga dedi to'ng'illab deraza rahida o'tirgan tanqidchi ababukov shturman jorjning munchoqdek ko'zlarida shodiyona o't chaqnadiyu do'rillagan ovozini xiyol mayinlashtirib dedi hasad qilish kerak emas o'rtoqlar bor yo'g'i yigirma ikkita dala hovli bor yana yettitasi qurilyapti biz massalit a'zolari esa uch mingtamiz uch ming bir yuz o'n bir kishi deb luqma tashladi kimdir burchakdan ana ko'rdinglarmi davom etdi shturman iloji qancha tabiiyki dala hovlilarni oramizda eng iste'dodli bo'lganlar olgan generallar dangar aralashdi bu g'iybatga ssenarist gulxaryov bes yasama esnab xonadan chiqdi pereginoda bir o'zi 5 xonali uyni egallagan dedi uning orqasidan глухарov lavrovich bo'lsa bir o'zi 6 xonali uyda turibdi de. chirqilladi deniskin yema xonasining devorlari eman yog'ochi bilan sirlangan e nimalarni gapiryapsiz o'zi to'ng'iladi Abavkov. soat 11:30 bir yarim bo'ldi g'alag'ovur ko'tarildi isyonga o'xshash narsa boshlanayotgan edi o'sha la'nati perliginoa telefon qilishdi lavrovichning daryo bo'yiga ketganini eshitib tablari tirriq bo'ldi keyin tavakkal qilib qo'shimcha 930 yuz nomer orqali nafis adabiyot komissiyasiga qo'ng'iroq qilishdi turgan gapki hech kim trubkani olmadi o'zi qo'ng'iroq qilsa bo'lardi-ku, deb chinqirishdi deniskin gulxaryov va kvant lekin ular bekorga jig'ibiyron bo'lishardi Mikhail aleksandrovich hech yoqqa telefon qila olmasdi chunki yaqinginada Mikhail aleksandrovich bo'lgan shaxs endi griboyedovdan ancha uzoqda ming shamlik lampalar bilan yoritilgan ulkan bir zalda ustiga ruh tunuka qoplangan uchta stolda bo'lak bo'lak bo'lib yotardi birinchi stolda qo'li singan ko'krak qafasi majaqlangan hamma yog'ida qon qotib qolgan yalang'och jasad ikkinchi stolda old tishlari sinib og'zi o'pirilgan ochiq qolgan nursiz ko'zlari chiroqlarning o'tkir shulasiga mutlaqo parvo qilmay baqiraygan kalla uchinchi stolda esa bir to'p bo'lib g'ijmaloq uvadalar yotardi boshsiz jasad tepasida sud meditsinasi professori patologa anatom bilan uning prozektori tergov organi vakillari va mixail aleksandrovich berliozning massalit bo'yicha muavvini adabiyotshunos jeldibinlar uni telefon orqali bemor xotini qoshidan chaqirtirishgan edi to'planishgan edi jeln olgani borgan mashinada tergov vakillari o'tirishardi ularning hammasi birinchi navbatda marhumning kvartirasiga borishdi vaqt yarim kechaga yaqinlashib qolgan edi u yerda marhumning qog'ozlari so'rg'uchlandi shundan keyin hammalari o'likxonaga jo'nadilar mana endi ular murda tepasida turib qanday qilinsa ma'qulroq bo'larkin uzilgan boshni tanaga tikib qo'ysakmikin yo marhumning jasadini to iyagigacha qora mato bilan yopib boshinigina ochib qoldirib griboyedov zaliga qo'ysakmikin deb maslahatlashardi ha mixail aleksandrovich haqiqatan ham hech qayoqqa qo'ng'iroq qila olmas edi binobarin deniskin gulxaryovu kvantu beu bekorga jig'i biyron bo'lib kabinetni boshlariga ko'tarishgan edi bu o'n ikkita adabiyotchining hammasi rosa yarim kechada pastga restoranga tushishdi bu yerda ular yana mixail aleksandrovichni ranj bilan tilga olishdi turgan gapki peshayvondagi stollarning hammasi endi band edi oqibat ular g'oyat muhtasham ammo nihoyatda dim zalda ovqatlanishga majbur bo'lishdi rosa yarim kechada birinchi zalda nimadir birdan gumburlab jaranglab sochilib ketganday bo'ldi shu zahoti chiyildoq erkak ovozi muzikaga jo'r bo'lib alleluya deb jon jahdi bilan chinqirib kuylay boshladi dovrug'i ketgan griboyedov jazi ish boshlagan edi terlagan chehralar go'yo yorishib ketganday go'yo shiftdagi ot tasvirlariga jon kirganday chiroqlarning shulasi kuchayganday bo'ldi shunda ikkala zaldagi undan so'ng peshayvondagi xo'randalarning birdan jazavasi tutib raqsga tusha boshladilar gluxaryov shoira tamara polume bilan tansa qila boshladi kvant raqsga tushdi romannavis jukulov sariq ko'ylak kiygan bir kino artistka bilan tansaga tushdi dragunсkи ham cherdakchi ham gumbazda keladigan adiba shturman jorjni quchib olgan jikkak deniskini ham tansa tushishdi oq bo'z shim kiygan noma'lum bir shaxs mahkam qushib olgan go'zal me'mor ayol semeykina gal ham tansa tushardi kunda shunda xo'randalar ham taklif etilgan mehmonlar ham moskvaliklaru chetdan kelganlar ham raqs tusha boshlashdi kronshtatdlik yozuvchi yogan rostovdan kelgan bugun yuziga qip qizil temiratki toshgan qandaydir rejissyor bo'lsa kerak vitya kuftik degan shaxs massalitda poeziya bo'limining eng mashhur namoyondalari ya'ni paviyanov bogoxulskiy sladkiy shpichkin va adelfina buzyaklar ham raqs tushishardi sochlarini boks fasoni bo'yicha oldirgan yelkalariga modaga moslashib paxta qo'ydirgan kasbi noma'lum yoshlar ham raqs tushishardi qora terga botgan ofitsiantlar boshlari uzra piva to'ldirilgan krushkalarni ko'tarib o'tarkanlar nafrat aralash xirqiroq ovoz bilan qichqirishardi uzr grajdanin chiyildoq xonanda endi kuylamas alleluya deb u tortardi jazdagi mis zallarning gumburi idish tovoqlarning shaqir shuqurini ham bosib ketgandi shu asnoda birdan bir stol uzra berlioz degan sado parvoz etdi birdan alla kimdan qattiq mush yegandek jaz shalvirab so'ng gung bo'lib qoldi nima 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 bo'pti nima berlioz odamlar o'rninlaridan turib ketishdi baqiriq chaqiriqlar yangradi mixail aleksandrovich haqidagi shum xabar hammani og'ir qayg'uga solib qo'ygandi kimdir kuyib pishib hozirroq shu yerning o'zida kollektiv nomidan qandaydir telegramma yozib zudlik bilan jo'natish kerak deb chimqirardi lekin qanaqa telegramma qayoqqa yuborish kerak degan savol tug'iladi uni yuborishdan nima foyda Dar haqiqat uni qayoqqa yuborish kerak undan keyin telegramma qanday mazmunda bo'lmasin majaqlangan ensasi hozir prozektorning rezina qo'lqop kiygan qo'li ostida ezg'ilanayotgan bo'ynini esa professor igna bilan teshib tikayotgan jasad uchun uning nima hojati bor deysiz u halok bo'lgan endi hech qanday telegramma kerak emas unga u adoi tamom bo'ldi telegrafni band qilmaylik ha halok bo'ldi u bu. halok bo'ldi lekin bizlar tirikmiz-ku. ha og'ir qayg'u xuddi ulkan to'lqin kabi toshken ancha vaqtgacha ko'pirib turgan bu to'lqin oxiri pasaya boshladi va endi ayrimlar o'z stoliga avvaliga o'g'rincha keyin oshkora qayta boshlashdi araq ichib gazax qilishdi darhaqiqat devala usulida de tayyorlangan tovuq katletlarini qoldirsa uvol bo'lmaydimi xo'sh nima yordamimiz tegadi mixail aleksandrovichga och qolganimizmi axir bizlar tirikmizku turgan gap royalning qopqog'ini qulflab qo'yishdi bir nechta jurnalist taziyonoma yozgani o'z redaksiyasiga jo'nab ketdi jeldibining o'likxonadan kelganini xabar qilishdi u marhumning ikkinchi qavatdagi kabinetida o'tirganmish bir zumda berliozning o'rniga shuni qo'yishadi degan ovozi tarqaldi jeldibin o'n ikkita pravleniya a'zosining hammasini restorandan chaqirtirib oldi so'ng berliozning kabinetida shoshilinch ravishda boshlangan majlisda griboyedovning ustunli zalini motam marosimiga hozirlash marosimning boshlanish payti va shu ko'ngilsiz voqeaga daxldor bo'lgan boshqa zaruriy masalalar hida muhokama yurita boshlashdi restoranning yana odatdagi tungi hayoti boshlanib ketdi bu hayot to restoran yopilguncha ya'ni tongi soat to'rtgacha davom etishi mumkin edi agar xo'randalarni berliozning halokat haqidagi xabardan ham ko'proq hayratga solgan mutlaqo kutilmagan antiqa bir voqea yuz bermaganda birinchi bo'lib gribayedov uyining darvozasi oldida yo'lovchilarni kutib turgan izvoshilar bezovta bo'la boshlashdi ulardan qaysi biri ham o'rindiqdan turib qichqirib yubordi yo tovba ana uni qaranglar shu payt cho'yan panjara oldida qayoqdandir paydo bo'lgan olov milt etib yonib pesh ayvon tomon yaqinlasha boshladi stollar atrofida o'tirgan xo'randalar <laughs> o'rinlaridan turib o'sha tomonga tikilib qaray boshlashdi va o'sha miltillagan olov bilan birga oppoq bir sharpaning ham restoran tomonga yaqinlashayotganini ko'rishdi u shundoqqina gul gulso'risi tagiga kelganda xo'randalarning bari qo'llarida vilkalarga ilingan sterlyad balig'i bilan ko'zlarini baqraytirgancha o'tirgan o'rinlarda serrayib qoldilar shu mahal papiros chekish maqsadida restoran garderob xonasidan hovliga chiqqan eshik og'asi papirosni tovoni bilan ezg'iladiyu sharpaning restoranga kirishiga yo'l qo'ymaslik uchun u tomon yura boshladi lekin keyin negadir bu ahdidan qaytib taqqa to'xtab qoldida ovsarona tirjaydi oqibat sharpa gul so'risi ostidan o'tib bemalol ravonga qadam qo'ydi ana shundagina bu sharpaning hech qanday sharpa emas balki taniqli shoir ivan nikolayevich bezdомniy ekaniga hamma shohid bo'ldi u yalangoyoq egniga yirtilib dabdala bo'lgan oqi rang uzun ko'ylak va yo'l yo'l oq ishton kiygan edi ko'ylagining ko'ksiga ingliz to'g'nog'ichi bilan noma'lum avliyoning tasviri tushirilgan tasvir ham o'chib ketgan edi qog'oz ikonani qadab olgan edi ivan nikolayevichning qo'lida yoniq nikoh shami bor edi uning o'ng yonog'i shilingan edi shu hodisa oqibatida ravonda vujudga kelgan sukunatning nechog'liq teranligini o'lchash mutlaqo mahol edi bir ofitsiantning qo'lidagi qiyshiq ushlangan krujhkadan pivo jildirab oqardi shoir shamni boshi uzra ko'tarib baland ovoz bilan salom do'stlar shundan keyin u yaqinroqda turgan stolning tagiga mo'ralab qaradida qayg'uli ohangda dedi yo'q bu yerda ham yo'q u shu choq bir erkak va bir ayolning ovozi eshitildi tamom bo'pti telba bo'lib qolibdi dedi do'rillagan erkak ovozi rahmsiz ohangda bu ahvolda uni militsiya qanday tutib olmadi ekan a ko'chada dedi qaysiyam bir ayol qo'rquv ohangida ivan nikolayevich bu gapni eshitib javob qildi ha ikki marta kteni bilan Bronnayada meni ushlamoqchi bo'lishdi lekin men devordan oshib qochib qoldim mana yuzim shilinib ketdi shundan keyin ivan Nikolayevich shamni baland ko'targancha e qichqirdi birodari adiblar uning xirqiroq ovozi o'tkirlashgan va qizg'inlashgan edi hammangiz gapimga quloq solingiz u paydo bo'ldi darhol uni tutinglar aks holda ko'p og'ir falokatlarga sababchi bo'ladi nima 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 dedi u kim paydo bo'libdi deya shov ko'tarishdi odamlar chor yoqdan konsultant javob qildi ivan ana o'sha konsultant hozir patriarx ko'li yaqinida misha berliozni o'ldirdi shu payt ichki zaldan olamon gurra yopirilib chiqib ivanning shami atrofida jipslana boshladi kechirasiz aniqroq gapirsangiz degan muloyim ovoz ohista eshitildi ivan nikolayvichning quloq ostida aytingchi qanday o'ldirdi o'zi kim o'ldirdi ajnabiy konsultant professor va josus atroflarga alanglagancha javob berdi ivan, i̇van, aldı, i̇van. Gidi, yazılgan, v... familiyasi nima uning deb ivanning qulog'i oldida pichirlashdi hamma balo shunda da. alam bilan chinqirib yubordi ivan Koshki edi familiyasini bilsam uning tashrifnomasida yozilgan familiyasini yaxshi ko'ra olmay qoldim faqat familiyasining bosh harfi esimda v v deb boshlanadi familiyasi qanaqa familiya va bilan boshlanishi mumkin ivan peshanasini changallagancha o'ziga o'zi savol berdi va birdan g'o'ldiray boshladi v v v va v vashnermi vagnermi vaynermi vegnermi vintermikin ivan peshanasini astoydil tirishtirganidan boshidagi sochi u yoq bu yoqqa siljiy boshladi vulfdir ayanchli ohangda chiyilladi bir ayol ivanning achchig'i chiqib ketdi es past deb baqirdi u chiyillagan ayolni ko'zi bilan axtarar ekan vulfning nima daxli bor bunga vulfda hech qanday ayb yo'q vo vo yo'q hech eslolmayapman gap bunday grajdanlar hozir siz militsiyaga telefon qiling professorni tutish uchun pulemet o'rnatilgan beshta mototsiklet yuborishsin yana shuni ham aytinglarki u yolg'iz emas yonida ko'ziga shishasi dars ketgan pensne taqqan katak shim kiygan bir nayno bilan to'ng'izday semiz bir qora mushk ham bor ungacha men griboyedovni tintib chiqaman ko'nglim sezayapti u shu yerda ivan qattiq bezovtalanib qo'lidagi shamning mo'mini o'z ustiga sachratgancha atrofidagi odamlarni turtib stollarning ostiga mo'ralay boshladi shu payt doktor, doktor! degan ovoz eshitildiyu ivanning ro'parasida bir odamning muguz ko'zoynak taqqan soqol mo'ylovi qirilgan muloyim go'shtdor yuzi paydo bo'ldi o'rtoq bezdomniy tantanavor ohangda gap boshladi shu odam tinchlaning siz hammamiz uchun aziz bo'lgan mixail aleksandrovichning yo'q aniqrog'i misha b o'limidan qattiq xafa bo'lgansiz bizlar buni juda yaxshi tushunib turibmiz siz dam olishingiz kerak hozir o'rtoqlar sizni olib borib o'ringa yotqizishadi biroz mizg'ib qayg'uni unutasiz sen deb ivan tishlarini irjaytirgancha uning so'zini bo'ldi professorni zudlik bilan tutish kerakligini tushunasanmi o'zi qayoqdagi bema'ni maslahatlaring bilan meni alahsitayapsan a topda ovsar o'rtoq бездон meni kechirasiz dedi boyagi odam cho'g'dek qizarib orqasiga tisarlarekan va bu g'alvaga aralashganidan pushaymon bo'lib yo'q hammani kechirsam ham seni kechirmayman nafrat bilan ohista dedi ivan nikolayevich uning asabdan afti bujmaydi o'ng qo'lidagi shamni tez chap qo'liga olib rahmdillik qilgan bu odamning qulog'i ostiga tarsaki tushirdi shundan keyin hamma ivanga tashlandi sham o'chdi tarsaki yegan odamning ko'zoynagi yerga tushib bir zumda majahlandi ivan hattoki xiyobonda yurgan odamlarga ham eshittiradigan hammani vasvasaga soladigan dahshatli jangovar nara tortib o'zini himoya qila boshladi stollardan tushib singan idishlar jarangi ayollarning chinqirgani eshitildi ofitsiantlar shoirning qo'l oyog'ini sochiqlar bilan bog'layotgan paytda garderobxonada restoran xo'jayini bilan eshik og'asi o'rtasida shunday gap bordi uning ichki ishtonda kelganini ko'ruvdingmi sovuqqina so'radi xo'jayin axir archibalt archibaldovich dag' qaltirab javob qildi shvetsar <laughs> u kishi massalit a'zosi bo'lsalar <laughs> qanday kiritmayman uning ichki ishtonda kelganini ko'ruvdingmi <laughs> deyapman deb takrorladi xo'jayin axir <laughs> o'zingiz o'ylang archibald archibaldovich derdi lavlagiday qizargan eshik og'asi men nima ham qila olardim to'g'ri tushunaman ravonda xonimlar <laughs> o'tiribdi xonimlarning bunga daqli yo'q ularga baribir dedi xo'jayin ko'zlari bilan eshik og'asini yeb yuborguday bo'lib lekin militsiyaga baribir emas ichki kiyimdagi odam moskva ko'chalarida faqat bitta vaziyatda yurishi mumkin agar uni militsiya kuzatib borayotgan bo'lsa va faqat militsiya bo'limiga kuzatib borayotgan bo'lsa lekin sen agar eshik og'asi ekansan shuni bilishing kerakki bunday odamni ko'rgan zahoting bir zum ham o'ylab o'tirmay hushtak chalishing kerak edi eshityapsanmi gapimni esi og'ib qolgan eshik og'asi ravon yoqda bir nimaning gumburlab ketganini idishlarning chil chil singani va ayollarning chinqirganini işte. eshitdi xo'sh endi seni nima qilishim kerak a so'radi xo'jayin eshik og'asining rangi quv o'chib ketdi ko'zlari xiralashdi tizzalari qaltiray boshladi lekin endi xo'jayinning unga rahmi kelib ko'zlaridagi alangani o'chirdi bilib qo'y nikolay bu oxirgi marta kechirishim bunaqa eshik og'asi restoranimizga tekinga ham kerak emas sen cherkovga borib qorovullikka yollan shu tanbehdan keyin u xuddi komandirlardek va aniq aniq buyruq bera boshladi bufetdan panteleni chaqir militsionerga xabar qilsin protokol yozinglar mashina chaqirtir psixiatriya shifoxonasiga jo'natinglar so'ng ilova qildi chal hushtagingni yana chorak soatdan keyin nainki restorandagi shuningdek butun xiyobondagi va derazalari restoran bog'iga ochiladigan uylardagi odamlar panteley eshik og'asi militsioner ofitsiant hamda shoir ryuxinning griboyedov darvozasidan xuddi chaqaloqqa o'xshatib yo'rgaklangan bir yosh yigitni ko'tarib chiqishayotganini ko'rib hangu mang bo'lib qolishdi yo'rgaklangan yigit ho'ng ho'ng yig'lar nuqul yuxinni poylab aftiga tupurarkan yig'idan entika entika baqirardi ablah yuk mashinasining badjahl qiyofali shofyori motorni yurgiza boshladi mashina yonida turgan uchar izvochchi och binafsharang tizgin bilan otining sag'risiga urib uni tezlarkan mana chopqir ot jinnixonaga biz oboramizda deb qichqirardi atrofda olomon yuz bergan hodisa haqida shang'illardi xullas bu jirkanch razil vasvasaga soluvchi qabih g'alva yuk mashinasi sho'rlik ivan nikolayevichni militsionerni panteleyeva ryuxinlarni griboyedov darvozasidan uzoqlatib olib ketgandan keyingina barham yedi